Trin! Bu nöme? Bu falbillerini kitabı. Bazarda arzimegen pulga sotib oldim. Endi siz falbillik qilasiz. Qara falbillik? Axir o'qishni bilmayman-ku. O'qishni bilganingizda bunaqa qashqa yashamagan bo'lardik. Endi meni aytganimni qilasiz. Gap tamam. Boshimga bir baloni orttirmasang bo'lgani. Balodan qo'rqanga balo keladi. Kitobni olib shahar bozoriga borib o'tiring. Hozir kim ko'p narsalarni yo'qotib yuradigan anqovlar ko'p. Biri bo'lmasa, boshqasiga ochgan faliz to'g'ri kelib qolsa, bir pasda mashhur bo'lib ketasiz. Qarabsizki, mulla jirini o'zi oqib kelaveradi, kelaveradi. Bo'pti-bo'pti, boring. Bu yo'q qandoq bo'ldi. Umri bino bo'lib unaqa ish qilmagandim. Endi sen ham ustimdan kulyapsanmi? Ish qilib, sharmanda bo'lmasam bo'lgani. Ay bu. Mening qo'lim emas, yakam. Ko'ryapman, ko'ryapman. Mana bu kitobimni yozishga sizni bojxoringiz bo'ynlarga yem bo'lgan. Menga o'xshagan folbinlar ko'p ekan-ku. Xo'sh, o'qishni bilmasligimni ularga bildirmasligim kerak. Ish qilib, kitobni to'g'ri ochdimmikan? Tasvir esdan chiqibdi-ku. Ana endi folbinga o'xshadim shekilli. Meni otim yo'qolib qoldi. Qayerdaligini fol ko'rib bering. Xo'p, avval bir tanga ber. Mana. Unga nima desam ekan? Balki shohruq bo'yida turgan boyagi ot unikidir. Uniki bo'lmasa-chi? Xo'sh, bo'lgancha bo'ldi. Topildi. Mushkuling oson bo'ldi, botam. Mana shu yo'ldan ketaversang chit ariq ko'rinadi. Yana nariroq borsang shoh ariq keladi. Ana shu shoh ariqning bo'yida oting o'tlab yuribdi. Borib otingga egalik qil. Karomat qilganim uchun nazr qo'shishni unutma. Otim topilsa yana 100 tanga beraman. Nima 100 tanga? Men otim yashavar folbin. Ay haloyiq, ana folbin mening yo'qolgan otimni topib berdi. Ana sizga folbin, rahmat. Eshitdingizmi? Shahrimizda yangi folbin paydo bo'libdi. U hamma narsani bilarkan. Bir zumda topib berarkan, hatto o'rni ham kimligini aytib berarkan. Ana ko'rdingizmi? Meni aytganimni qilsangiz kam bo'lmaysiz. Bu ish menga yoqmayapti-da, xotin. Xavotirlanmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Men. Voy, qarachi, kim ekan? Shohimiz barcha folbin va bashoratchilarning saroyga to'planishini buyurdilar, xo'pmi? Ey, hammasini eshitdim. Sho'rim quriydigan bo'ldi, xotin. Voy, namuncha vohma qilasiz, a? Bugun tunda g'aznamizdan ayrildik. Sizlar uni topishlaring kerak. Aks holda hammangni qatl etaman. Ha, nimaga indamaysanlar? Qudratli shohimiz, bunday mushkul ish bizning qo'limizdan kelmaydi, ammo mana bu odam hammamizdan yaxshi ko'radi. Unday bo'lsa, sen xazinani topasan. Topa olmasang, mana ularga qo'shib seni ham kallangni olaman. Topadi. Boshing omonligida shohning inomlariga to'yib ol ali. Menga 40 kun muhlat va shuncha kunga yetadigan oziq-ovqat bering. Men hujramga kirib 40 kun chilla saqlab fol ko'raman. G'azdangizni albatta topaman. Hamma aytganlaring muhayyo bo'ladi. G'aznani top, o'tinaman sendan. Xo'p, xo'p. Guruch, yog', sabzi, piyoz. Nima ish qilib qo'yganingni ko'rdingmi, xotin?
Aç karnım, tinç kulağım deb yaşam yürüdük. Endi 40 günden keyin elsiz qolasan. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Muhlat so'rab to'g'ribsiz. 40 kungacha hali xudo poshsho. Mayli, bo'lganicha bo'ldi. Nima bo'lsa peshonamdan ko'rdim. Dehqonning otini topib bergan o'sha folbin shohga g'aznasini ham qayerdaligini bilib berishga va'da qilganimish. Shahardagi odamlar u albatta topadi deyishyapti. Sen folbinni tunu kun kuzatib yurasan. Uning g'aznaga yo'l topganini sezsang, menga aytasan, chora izlash kerak. Xotin. Ovqat olib kel, qorin ochib ketdi-yu. Mana. Mana, birinchisi ham keldi. Boshim. Epste kasofat. Xudo haqqi, bu folbin juda sezgir ekan. Meni tomda yashirib o'tirganimni darrov bilib oldi. Quyon yurak, seni u yerdaligini qayerdan bilsin? Agar ishonmayotgan bo'lsangiz, mana buni yuboring. Bugun sen borasan. Men. Hey, xotin, ovqating pishgan bo'lsa, olib kelaver. Mana, endi ikkinchisi ham keldi. Voy, meni ham sezib qoldi-ku. Voy! Ne bajanglar, odam ham shunchalik qo'rqoq bo'ladimi? Qani, o'zim borib bir ko'raychi. Xotinjon, ataganingni olib keldi. Ha, mana. Oho, bu deyman, bugun kattasi kelibdi-ku, a? Ha? Opa-yure, meni ham sezdi-ya. Bu folbinni ilmi kuchli ekan. Hovlisida biqinib o'tirganimni ham bildi. Endi biron bir chorasini topmasak bo'lmaydi. Sirimiz ochilib qolsa, kallamizdan judo bo'lishimiz tayin. Sen o'sha folbinning yoniga borib, unga vasiyatni tushuntirasan. Agar bizni sotmasangiz, g'aznani qayerdaligini aytamiz. Topganimizning yarmi sizniki deysan. Ey xotin, qayoqdagi g'alvani boshlading desen. Muhlat tugayapti. Meni kunim bitayapti. Kim u? Men. Men deganing kim? Eshikni ochmasangiz ham mayli. Men hozir ketaman. Shohning g'aznasini biz o'margandik. O'zimiz o'g'ri bo'lsak ham birovga yomonligimiz yo'q. Sizdan iltimos qilaman. Bizni sirimizni ochmasangiz, g'aznani qaytaramiz. G'aznani qaytarsangiz, o'zingizga yaxshi. Aks holda nima bo'lishini yaxshi bilasizlar. Shavqat qiling. O'g'irlangan g'azna keksa chinor yonidagi g'orga yashirilgan. Uning bir tangasini ham olmadik. Xudo xayringizni bersin. Bizni sotmang. Bundan buyon topganimizning yarmi sizniki bo'ladi. Yaxshi, ertaga borib g'aznani shaxsan o'zim tekshirib ko'raman. Sizlarni o'g'irlik bilan topganlaringiz o'zingizga siylo. Men sizga g'azna yashirilgan joyini aytdim. Yo'q, o'zingizga havola. Aytdim, u hammasi yaxshi bo'ladi deb. Olam panoh! Olam panoh! Topdim, topdim, g'aznani topdim. Olam panoh, suyunch bering. Qani, qayerda? Ko'rsat. Agar aldamayotgan bo'lsang, mukofotlayman. Thank you.
qani men qasam qani nari tur. Yaxshi. Bitta tamasin sanab olinglar. Sariqcha qayam qolib ketmasin. Bir sandık yakut, bir kap dur, bir kap zümrüt. Hazır. Uluq hükümdarım, g'aznangiz oxirgi tangasigacha joyida ekan. Ha, juda uddaburon folbin ekansan. Aytchi, g'aznani qanday qilib topding? Har bir kasbning o'z sir asrori bor. Balki uni o'zing o'g'irlab yashirib qo'ygandirsan, ha? Yo'q, shohim, men folbinman, o'g'ri emasman. Folbinman degin. Unda qo'limda nima borligini topchi. Agar to'g'ri topsang, shaharni bosh folbini bo'lasan. Topolmasang, zindon band qilaman, boshqa firibgarlik qila olmaysan. Qiziq, nima bo'lishi mumkin? Oltinmikan, zumratmi? Balki gavhardir. Shohlar qimmatbaho uzuklar taqib yurishadi. Balki uzukdir. Nima desam ekan? Xo'sh, gapir. Hammasi tugadi. Qo'lga tushgan chigirtkadek tamom bo'ldim. Ey ulug' hukmdorim, chigirtka bir sakradi, ikki sakradi, uchinchisida qo'lga tushdi. Sen rostdan ham juda bilimdon folbin ekansan. Endi g'aznamni topib berganing uchun seni mukofotlamoqchiman. Mana shu oltin to'la xaltalardan istaganingni olib ketaver. Xo'p, rahmat. Rahmat. Mayli, menga ruxsat. Xotin? Ey xotin. Qara. Oy! Toroningdan. Ko'choroningni yig'ishtir. Bu shahardan ketamiz. Ko'za kunda emas, kunida sina. Endi hech qachon fol ko'rmayman. Voy! Bu oltinlar bizning 7 pushtimizga yetib ortadi. To'ppa to'g'ri.